Maryam binti Imron İsa alayhissalomning onasi bo'lib, Qur'oni Karimda bir qancha o'rinda tilga elingandan sirt, Qur'onda ochiq holatda ismi tilga elingan birdan-bir ayoldir. Dunyo ayollarining eng yaxshisi Imronning qizi Maryamdir. Maryam bu Allah tarafidan keldi. Allah haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizlar hisobsiz rizq beradi, deydi. Allah Taala Adam alayhissalomni o'z qudrati bilan yaratgandan keyin uningga barliq ismlarni o'rgatdi. Uning avlodlaridan Nuh alayhissalomni payg'ambarlikka tanlab chiqdi. Shuning bilan Nuh alayhissalom insoniyatning tunji payg'ambari bo'lib qoldi. Ondan Nuh alayhissalomning naslidan payg'ambarlar tanlandi. Hazrati Maryam onamiz va uning o'g'li Isa alayhissalom Allohning payg'ambari, karomati va ochiq mo'jizasi bo'lishga tanlab chiqildi. Maryam binti Imron Isa alayhissalomning onasi bo'lib, Qur'oni Karimda bir qancha o'rinda tilga elingandan sirt, Qur'onda ochiq holatda ismi tilga elingan birdan-bir ayoldir. Shundaqla Qur'on Karimdagi 19-surasining asosiy temasi va ismi bo'lish sharafiga erishgan bir ayoldir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Dunyo ayollarining eng yaxshisi Imronning qizi Maryamdir. Dunyo ayollarining eng yaxshisi Xuvaylidning qizi Xadijadir." Maryam alayhissalomning dadasi nasabi Sulaymon alayhissalomga tutishadigan Imron ibn Yasham degan kishi bo'lib, uning ayoli Hanna tug'mas bir ayol edi. Bir kuni bir qushning balasiga yem berayotganligini ko'rib, farzanat o'ti qalbiga tutashdi va Allohdan farzanat tilab duo qildi. Alloh taolo uning ixlos bilan qilingan bu duosini Maryam alayhissalomni berish orqali ijobat qildi. O'z duosining Robbi tarafidan ijobat qilinganiga intayin xushal bo'lgan Hanna Allohga shukr bildirish uchun qo'rsqidagi farzandini Baytul Muqaddasning xizmatiga atdi va farzandi tug'ilgandan keyin u va uning avlodlarini qo'g'landi shaytonning sharridan panoh berishni tilab Allohga duo qildi. Alloh taolo uning duosini qabul qildi. Maryam onamizning otasi Imron u qo'rsaqdagi vaqtda vafot bo'lib ketgachga yetim qolgan Maryamni Alloh taolo o'zi himoya qildi va uning manfaatlik ilm va yaxshi amallarni o'rganish orqali yaxshi tarbiyalanish uchun Zakariya alayhissalomga topshirdi. Zakariya alayhissalom bu vaqtda farzandlik bo'lmagan bo'lib, Alloh taolaning o'ziga bergan bu sharafli vazifasi bo'lgan Maryam alayhissalomga ega chiqish, himoya qilish xizmatini nihoyat ixlos bilan o'rinladi. Alloh taolo bu haqda Qur'on Karimda mundaq degan: "Uning Parvardigori uni chiroyli qabul qildi, uni obdan o'stirdi, uningga Zakariyani kepil qildi, ya'ni uning xizmatini qilishga Zakariyani qo'ydi." Zakariya har qatim uning ibodatgohiga uni ko'rgili kirganda, uning yanida biror yemaklik uchirtadi. U: "Ey Maryam, bu sen qayerdan keldi?" deb so'rasa, Maryam: "Bu Alloh tarafidan keldi. Alloh haqiqatan xohlagan odamga jafo mushaqqatsizlar hisobsiz rizq beradi", deydi. Kunlar shundoq o'tdi. Maryam asta-asta cho'ng bo'lib bo'yiga yetganda, Alloh taolo Jibril alayhissalomni uning qishig'iga berib, bir farzand bilan bishorat berishga buyurdi. Jibril kelib Maryam alayhissalomga bir farzand bishoratini berganda, iffat obidasi bo'lgan Maryam onamiz qo'rqib ketdi. Bu haqda Alloh taolo Qur'on Karimda mundaq deydi: "Ularga Qur'onda Maryam qissasini bayon qilgan. Ayni zamonda u oilasidan ayrilib sharq tarafga bir joyga bordi. U parda tartib kishilardan yushirindi. Uningga biz ruhimizni, ya'ni Jibril alayhissalomni avatdi. U Maryamga bijirim odam suratida ko'rindi. Amaliyat sen degandek, lekin Parvardigoring aytdi: "O menga osondir. Uni kishilarga qudratimizni ko'rsatadigan dalil va biz tarafdan bo'lgan marhamat qildik. Bu taqdir qilinib bo'lgan ishdir." Shundoq aziz hamshirlar, Maryam homildor bo'ldi. Ammo bu ahvolni kishilarga qanday tushundirsin? Hamma kishining hurmati va izzatiga noil bo'lgan bir yosh qiz uchun bu nihoyatda cho'ng sinoq edi. Kishilar uning ippidan gumonlanadi, uni chetga qaqatdi. Hazrati Maryam alayhissalom bu ahvollarni o'ylab, oilasidan yiroq joyga ketib yashashga majbur bo'ldi. Kunlar o'tib o'tdi. Uning to'lg'oq vaqti yetib keldi. To'lg'oqning qattiqligi uni yo'linib olish uchun bir xurma darxining qishiga kelishga majbur qildi. Yolg'izlik, ojizlik va qattiq to'lg'oq tatiyotgan Hazrati Maryam onamiz: "Kashki men buningdan ilgari o'lib ketgan bo'lsam-chu, kishilar tarafidan unutilib ketgan arzimas narsaga aylanib ketsam-chu" deb ketdi. Dal shu chaqda Hazrati Jibril alayhissalom uningga xurma darxining ostidan nido qilib: "G'am qilmag'in. Parvardigoring sening ostingdan eqib turadigan bir eriqni paydo qildi.
Xorma darxini o'z tarafingga irg'itqin. Oldinga pishgan yangi xormalar to'kiladi. Bu shirin xormadan yegin. Bu tatliq suvdan ichgin va xursand bo'lg'in deb mo'jiza ato qildi. Shundoq Hazreti Maryam bir o'g'il tug'di. U Allohning qudratini namoyon qilish uchun dunyoda otasiz tug'ilgan birdan-bir o'g'il edi. Ammo bu ahvolni kishilarga qanday tushuntirish kerak? Maryam onamizning bu haqda g'am qilayotganligi aniq edi. Hazrat Jibril uningga mundaq dedi: "Biror odamni ko'rsang, u bola to'g'riliq so'rasa, men haqiqatan marhamatlik Allohga va'da berdim. Bugun hech odamga so'z qilmayman" degan. Maryam alayhissalom bu vaqtni, ya'ni Isa alayhissalomni ko'tarib qavmning oldiga keldi. Ular aytdi: "Ey Maryam, sen haqiqatan g'alati ish qilding. Ey Harunning hamshirisi, sening otang yomon odam emas edi. Onangmi yo'ldan chiqqan xotin emas edi" deyishdi. Hazrati Maryam bu vaqtni ko'rsatdi. Ular buyuklikdagi bu vaqtga qanday so'zlaymiz dedi. Bu vaqt aytdi: "Men haqiqatan Allohning bandasiman. Menga kitobni, ya'ni Injilni berdi va meni payg'ambar qildi. Qayerda bo'lay, meni barakatli qildi. Hayotli bo'ldikanman, menga namozni, zakotni ado qilishni tavsiya qildi. Meni onamga ko'yimchan qildi. Meni mutakabbir, shaqiy qilmadi. Men tug'ilgan kunimda, vafot bo'lgan kunimda, tirilib qabrimdan turgan kunimda Alloh tarafidan bo'lgan omonlikqa erishiman" dedi. Bu ahvolni ko'rib kishilar hang-tang qilishdi. Maryamning pokligi oshkor bo'ldi. Maryam onamiz Allohning uni qo'g'dab qolganligiga tashakkur etdi. Kunlarning o'tishiga ergishib Yahudilar bu vaqtdan ansirashga boshladi. U cho'ng bo'lganda ular erishgan huquq va boylikni tortib olishidan ansiraydi. Bu ahvolni sezgan Hazrati Maryam o'g'li Isa alayhissalomni elib Misrga hijrat qilishga majbur bo'ldi. Hatto zolim Yahudi podshoh o'lganda Baytul Muqaddasga qaytib keldi. Isa alayhissalom payg'ambar qilinganda onasi Maryam alayhissalom uning risolat yukini tang ko'tarishib berdi. Qiyinchiliklar birga bo'ldi. Yahudilar Isa alayhissalomni o'ltirmoqchi bo'lganda Alloh taolo uni osmonga elib chiqib ketdi. Hazrati Maryam Isa alayhissalom osmonga ko'tarilgandan keyin bir qancha yil umr ko'rdi va Baytul Muqaddasda 53 yoshida vafot bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom jannat ayollarining eng afzali Xadija binti Xuvaylid, Fatima binti Muhammad, Maryam binti Imron va Fir'avnning ayoli Asiya binti Muzahim degan aziz hamshirlar. Biz bugun iffat obidasi bo'lgan Hazrati Maryam haqida to'xtaldik. Balkim Alloh yana bir ayolni Maryamga o'xshash sinamosligi mumkin, ammo sinoqsiz qo'ymasligi mumkin. Shundaq sinoqlar berilganda xuddi Maryam onamizdek Allohga sabr qila oladigan, iymonga xizmat qila oladigan bo'lish, farzandlarimizni har turli baloy musibatlardan qo'g'dash va himoya qilish, ular uchun duo qilish, shundaqla haq yo'lda mangadigan qilib tarbiyalash bizning eng cho'ng mas'uliyatimiz bo'lsa kerak. Ulug' Alloh hammamizga rahmat eshiklari ochqusi.